Assalomu alaykum, hurmatli maslahat guruhining a'zolari. Guruh rahbariyati tomonidan siz azizlarga muborak Ramazon oyida ajoyib tuhfa tayyorlandi. Ya'ni Ramazon oyining 30 kuni mobaynida yurtimizning taniqli ulamolari, din peshvolari bilan suhbatlar uyushtirib, sizlar uchun qimmatli bo'lgan maslahatlar berib borishni rejalashtirganmiz. Bizning bugungi birinchi suhbatdoshimiz Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qori Tursunov bo'ladi. Assalomu alaykum qoraga. Avvalo kelayotgan ayyomlar bilan tabriklaymiz. Suhbatimiz avvalda shu ozgina bolaligingiz haqida bizga gapirib bersangiz, qisqacha qilib tarjimai holi shu tug'ilgan vaqtdan boshlab. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, salatu vassalomu ala rasulillah. Men Toshkent shahrida xuddi mana shu Minor masjidini yonida mahallada 1958-yil 21 noyabrda tavallud topganman. Toshkent shahrida otam ham onam ham mana shu Toshkent shahrida yashab istiqomat qilishgan bobolarim. Maktabda 1966-yilda hammamiz bilamiz zilzila bo'lgan. Shundan keyin bu mahallalar ko'chib biz Yangiobod degan joyga, ya'ni avval Hamza tumani edi, hozir Yashnobod tumanidagi Yangiobod degan mahallada yashayman. 1976-yilda o'rta maktabni bitirib, u paytda davlat universiteti hisoblanardi, hozir milliy universitetni 81-yilda filologiya fakultetini tugatganman. Bir qancha yoshlik jurnalida, O'zbekiston yozuvchilar sayyozida mas'ul muharrir, Qur'oni Karimga mas'ul muharrir bo'lib ishlaganman, bilasizlar. 90-yilda Sharq yulduzi jurnalida Qur'oni Karim o'zbek tilida birinchi bor tarjima qilingan. Shunda men muharrir bo'lib shu yerda bir muddat ishlaganman. Imomlik faoliyatimga 25 yil bo'ladi. Avval o'sha o'zim yashayotgan o'sha Yashnobod tumanidagi hozir Xolid ibn Valid deb ataladi shu masjidda 6 yil xizmat qildim. 1999-yildan Toshkent shahridagi bosh vakil O'zbekiston musulmonlar idora vakili bo'lib, avval Hoja Ahror Vali degan masjidda 16 yil faoliyat ko'rsatdim. Mana hozir Toshkent shahar bosh imomi sifatida faoliyat ko'rsatish bilan birga Toshkent shahridagi mana shu Minor masjidida 1.5 yildan buyon bo'lib imom bo'lib xizmat qilyapman. Bir qancha kitoblar, maqolalar, mana bilasizlar, hidoyat sari ko'rsatuvini 18 yil boshlovchisi bo'lib ishladim. Qisqacha ta'rifim shu. Qoraka, men sizni suhbatlaringizda bo'lgan odamlar juda yaxshi bilishadi. Siz kitob o'qishga juda ko'p odamlarni ko'p targ'ib qilasiz, kitoblarni targ'ib qilasiz, yangi chiqqan kitoblarni ko'p tavsiya qilasiz. Shu kitob o'qishni umuman bir odamga bir qanaqa bir foydali tomonlarini bir mana o'zingizning hayotingiz misolida bir. Endi hozir bizning mamlakatimizda O'zbekistonda tarixiy voqealar bo'lyapti. Juda ko'p moddiy jihatdan ham. Juda katta. Men tarixiy voqea deb bilaman. Masalan, Sirdaryoda o'sha suv omborini qurilishi va Sirdaryoga suvni shunaqa serob bo'lishligi bu tarixiy voqea. Muhtaram prezidentimiz moddiy jihatdan ham xalqimizni nihoyatda taraqqiyotiga amaliy harakat qilyaptilar-da. O'zi ham aytyaptilar, qog'ozda emas, amaliy. Bu qog'oz deyapti. Amaliy. Ya'ni millatimiz taraqqiyoti uchun moddiy jihatdan ham ma'naviy, xususan alal xusus tarixiy voqea bu kitobxonlik haqidagi farmoyish. Bu farmoyish juda katta ahamiyatga bo'ldi. Masalan, bayram qilib yuborsa bo'ladigan biz millatimiz uchun. Chunki shuni yaxshi tushunishimiz kerakki, kitobsiz jamiyat taraqqiy qilmaydi. Agar moddiy imkoniyatlari juda ko'p bo'lsa ham ma'rifat bo'lmasa, kitob o'qilmasa, xonadonda kitob bo'lmasa, ulug'lar tug'ilmaydi, millat o'smaydi. Bu aniq o'sha tarixdan o'tgan haqiqat bu. Kitobsiz qorong'ilik bo'ladi, zulmat bo'ladi. Bu kitobsiz shuni muhtaram prezidentimiz shuni bizga tashabbus qilyaptilarki, chunki biz kitob qadim-qadimdan ota-bobolarimiz, ajdodlarimiz kitob yozishni boshlagan va kitob o'qigan va ustoz qilib qo'ygan. Kitob bilan yuksaklangan. Masalan, Beruniyni, Ibn Sinoni, Imom Buxoriyni, Hazrat Navoiy, bu zotlarni kim shunday qilgan? Kitob orqali hammasi.
Ular bizga qanday yetib keldi? Kitob orqali yetib keldi. Bu kitob bir mo'jiza bu. Alloh taolo bizga bergan ulug' ne'mat. Kitobsiz men hayotda tasavvur qila olmayman. Ba'zi bir kishilar bir umr masalan 60-70 ga kirib qolib, birorta kitob o'qimagan bo'ladi. Nimaga yashayapti? Nimaga yashayapti? Men tushunmayman. Masalan, hech ham o'zini tarixini, O'zbekiston tarixi buyuk tarix. Jahon taraqqiyoti sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan va asosiy javhar hissa qo'shgan O'zbekiston tarixi bo'ladi. Buni bilmaslik mumkinmi? Inson axir shu vatan bu mumkin emas. Yoki o'sha Hazrat Navoiyni yoki Qodiriyni bilmasligimiz mumkinmi O'zbek bo'lib? Bu siz inson qanday juda ma'naviy qashshoq bo'ladi. Men amr ma'ruflarda aytayapman. Juda qavat-qavat uylar qursak, har xil mashinalarimiz bo'lsa, kiyimlarimiz turli xil bo'lsa, ammo xonadonimizda kitob bo'lmasa, u xonadon juda kambag'al, qashshoq va ma'naviyatdan uzoq deb ochiq aytayapman. Shuning natijasi ham bo'lyapti alhamdulillah. Shu farmoyishdan keyin hozir mana o'zingizga ham mal har hafta kitob kutubxonalarga kiraman. Kitob qolmayapti. Hamda kitob, demak, targ'ib, tashviq qilish kerak ekanki, kitob bilan insonda ikkita ko'z bo'ladi. Jismoniy ko'z va qalb ko'zi, basira deyiladi. Shu qalb ko'zi ochilmasa, inson ko'zi yumuq ketadi dunyodan. Jismoniy ko'z bilan o'sha qalb ko'zi jismoniy ko'zga ta'siri bo'ladi. Qalb ko'zi bor odam hayotga jismoniy jihatdan ko'zini ham boshqacha qaraydi, chuqurroq qaraydi. Dunyo munavvar ko'rinadi va juda ham Alloh taolaning ulug' bizga ne'matini his qiladi. Shuning uchun kitobsiz tasavvur qilish mumkinmi? Shuning uchun men o'zingiz yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham targ'ib qilasiz. Uyda ham masalan va farzandlarim ham olib olgan kitobimni o'qishga harakat qiladi. Chunki uyida shu kitobda, hamma joyida kitob, shu bilan o'rgandi, ko'ziga o'rgandi. Mana hozir kichkina bir nabiram ham shuni ochishga harakat qilyapti. Demak, o'sha muhitni yaratishimiz kerak. Qoraki, Hazrat Navoiyga bo'lgan bir cheksiz muhabbat bor sizda. Endi Navoiy hazratlari umuman men birinchi o'zi muhabbatim mana o'sha aytaman, Qur'oni Karimni o'zbek tiliga tarjima bo'lganda Allohning kalomi Qur'oni Karimga muhabbat. Qur'oni Karim mo'jiza, mo'jiz kalom. Sirlari. Mana masalan Qur'oni Karimni yaxshi tushungan odam hech qachon oqimlarga, boshqalarga agar tushunsa, ma'rifati bo'lsa kirmaydi. Qur'onni to'g'ri o'rganish kerak. Masalan, islomga o'zini nisbat berayotgan oqimlar Qur'ondan uzoq odamlar bular. Vaholanki o'zlarini islomga aloqador deb bilsalar ham, islom desalar ham, ular islomdan uzoq johil kishilar. Qur'oni Karim mo'jiz kalom. Qur'oni Karim insoniyati, bashariyatni axloqi uchun, umuman dunyoi oxirati uchun saodat kitobi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari, mana Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy hozir mana juda ham muhtaram prezidentimiz Imom Buxoriy nomidagi markaz Samarqandda shahar Toshkentda juda katta o'sha Fransiyadagi Lur degan muzeydan ham o'tkazib yuboramiz deyaptilar. Imom Buxoriy nomidagi. Imom Buxoriy endi o'qisangiz mo'jiz kalom. Bularni hammasini o'sha yerdan olingan qaymoq fikrlar Hazrat Navoiyda badiiy jihatdan yuksaklarga ko'tarilgan. Hazrat Navoiy haqni va abadiy zotni, xoliqni kuylagan zotmish. Muhabbatlari o'tkinchi narsa emas u kishi. Va ilohiy muhabbat. Alloh taolo u kishiga ham bir mo'jiza ato qilganki, bu zot o'sha qalblarida ilhomlari yozgan she'riyatlari beradi. Bizda shunday zot borligini qanday qilib, masalan, indamay o'tirishingiz mumkin? Men to'xtovsiz targ'ib qilaman. G'azallarini-yu, masalan, Sa'di Iskandariy degan dostonni yaqinda men tugatdim. Hamsani to'liq o'qib. Shunda Sa'di Iskandariy aytadiki, men dunyoni kezib, butun dunyoni fath qilib, dunyoga eng katta dunyoni oldim, lekin men shuni tushundimki, insonning o'zini ichki dunyosi undan ham murakkab ekan degan xulosaga keldi Iskandar. Bularni bilmaslik mumkinmi? Shuncha Hazrat Navoiy umma she'ri, g'azaliyotlar endi juda go'zal. Endi u har bir so'z xuddi hani billurga o'xshaydi. Bu yog'idan ham, bu yog'idan ham qarasangiz, olmos, chiroyli qimmat olmoslar har qayerdan to'lanadi-yu. Har qayerdan to'lanadigan qatlam-qatlam. Endi buni ta'rifga ojiz. Buni o'qish kerak. Bu bahri topish kerak. Undan bahri olish kerak. Shuni millatimizga ilinib, men to'xtovsiz o'qiyman. Hazrat Navoiyni o'qimagan kunim bo'lmaydi. Albatta o'qiyman va bu zotni o'qisangiz nimadir yo'qadi-da.
Aynısı yaşlarımızda şu halkızı payda, mesela ammavi medeniyet, ruhsuzlik, gazap başı, şunların hepsinin davası bu Hazreti Navoiy. Şunu okuyan, Hazreti Navoiy'ni okuyan kişi, judayam ruhi barkamol bo'ladi, yaxshilik qiladi. Qora aka, mana muborak Ramazon oyi arafasida turibmiz. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni muborak Ramazonni munosib o'tkazish to'g'risidagi qarorlari ham qabul qilindi va sizdan so'ramoqchi bo'lganimiz, shu muborak Ramazon oyida yurtdoshlarimizga nima maslahatlar berasiz? Nimalarga amal qilishimiz kerak? Birinchi navbatda mana taroviq namozlarini bir ahamiyatlari haqida. Barakalla, bu muborak Ramazon oyini nishonlash haqidagi muhtaram prezidentimizning qarorlari muborak qaror. Shuni yaxshi bilishimiz kerakki, dunyoda birorta rahbar bunaqa qaror chiqarmaydi. Qarang, davlatimizning rahbarimizni, muhtaram prezidentimizning musulmonlarga hurmatlari, u kishini xalqimizga bo'lgan e'zozlari, buyuk tariximizga, dinimizga bo'lgan hurmatlarini ifodasi deb bilaman men. Hammamiz shunday deb bilamiz. Hatto xursandmiz. Endi buni o'tkazishlikda hammasi asos qilib ko'rsatilgan. Ma'naviy barkamollik. Masalan, xalqimizning orasida janjallashgan odam bo'lmaslik kerak Ramazonda. Yarashish bo'lish kerak. Birinchi navbatda arazlashgan kishilar yarashish kerak. Ramazonga tayyorgarlik shu. Xonadonlarimizni, ko'chamizni, qalbimizni tozalashimiz kerak, poklashimiz kerak. Ulug' oy kelyapti, Qur'on oyi. Ma'rifat oyi. O'qish kerak Qur'oni Karim o'zbekchada bor hozir. Buxoriyning kitoblari, Tirmiziyning Abu Mu'in Nasafiy haqida kitoblar chiqyapti. Hakim Tirmiziyning kitoblari chiqib, bularni o'qish kerak Ramazonda ma'naviy ruhiy. Faqat och yurish, chanqoq yurish emas bu. Ma'naviy barkamol qalblarimiz munavvar bo'lishi kerak. Mana shunda mohiyati bo'ladi. Ya'ni Ramazondan kimki Alloh taolaga duo qilib, qalbini tozalasa, onadan yangi tug'ilgandek chiqadi deb Rasululloh bashorat qildi. Mana shu maqomga erish uchun harakat qilish kerak. Masalan, ba'zi bular roza tutib oladi. Bir-biriga munosabati yaxshi emas. Xalqimizda muomala madaniyati, mana Navoiy shuni go'zal aytganlar. Muomala madaniyati, bir-birini ayash, bir-biriga muhabbat shu Ramazonda kuchayish kerak. Shu agar shuni ado qilsak, inshaalloh, juda ham Ramazonni to'g'ri o'tkizgan bo'lamiz. Alloh taolo duolarimizni ijobat qiladi. Qora aka, so'nggi savolimiz. Mana siz oxirgi paytlarda o'zingiz bir kitob yozish yoki bir kitob tarjima qilish bo'yicha qanaqa bir loyiha ustida ishlayapsiz? Naysaburiyni Asbobun Nuzul degan kitoblari bor. Qur'onni tushunish uchun u kitobni o'qish kerak. Arab tilida u. Men tarjima qildim. Qayta nashr bo'lyapti hozir. Odamlarning ehtiyoji. Ya'ni Qur'onni sababi nuzuli har bitta oyatni tushunmasa to'g'ri tushunolmaydi. Nima sababdan nozil bo'lgan har bir oyat? Shu kitobni tarjima qildim. Keyin yana bir fazilatlar degan bir kitob yozdim. Insoniy fazilatlar, qanday fazilatlar bo'lish kerak? Endi mana hozirgi orzuim shuki, Hazrati Navoiyni sharh qilish. Vaqtim yetmayapti. O'zi hamma narsa tayyor. Men kitob tayyorlab, hamma hamsani buyurib boshqatdan o'qib chiqdim. Faqat meni mana shu xizmat munosabati vaqtim yetmayapti. Vaqtim ko'tarsa, Hazrati Navoiyni tushuntirish uchun bir sharh, u kishini qanday tushunish kerak, istilohlar, u yerdagi ramzlar, majozlar nima ekanligi haqida katta kitob qilmoqchiman. Inshaalloh duo qilsanglar, shuni orzuim shu. Agar shunga yetishsam, xalqimiz shuni tushunsa, inshaalloh katta savob bo'ladigan umiddamiz inshaalloh. Yurtdoshlarimizga bir Alloh subhanahu va taoladan so'raymiz. Yurtdoshlarimizga Ramazoni sharif muborak bo'lsin. Ruhiy jihatdan kamolatga erishishimizni o'zimizga, oilalarimizga, farzandlarimizga Alloh nasib qilsin. Yurtimiz hamisha shunaqa tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurtboshimizni qilayotgan tashabbuslarini hammamiz ozgina hissa qo'shishimizni Alloh nasib qilsin. U juda katta tarixiy voqealarni qilyaptilar. Shu muborak bo'lsin bizga. Ramazonda yana barakotli bo'lsin. O'zbek xalqi hozir dunyoga mana ko'rdingiz-ku. Butun dunyo Xitoyda, Saudiyaga borib kecha qanday go'zal ishlar bo'ldi. Mana atrofimizdagi qo'shnilarimiz bilan bu bundan ham ziyoda bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Aytgansiz. Salomat bo'linglar. Rahmat.